Assalomu alaykum. Barchaga bugun men sabzidan murabbo qilmoqchiman. Mana qozonga, katta qozonga 12 litrli qozon, shunga shakar solib oldim. 2 kilocha ozroq suv soldim, erib, suvi ham ko'payib qoldi. Endi mana buni sabzini, mana qizil sabzini bunga qilib buni bunaqa kesadigan bor-ku, o'sha bilan buni kattaroq bilan shunday qilib kesib oldim. Endi shu shakarli suvga, qiyomga solaman. Mana qozonga edi o'zi aslida, mana qozonga soldim, shu kichkinalik qilamiz deb mana katta qozonga soldim. Keyin endi solamiz. Bironta kosa bilan solay, 2 kilocha shakar soldim. Endi sabzilar solamiz. Mana endi qaynaydi, endi mal qilib, keyin yana bir o'chirib, yana bir qaynatib, shunday qilib tayyorlaymiz. Mana qaynab chiqibdi, mana endi qaynaydi, shu qizarguncha. Qaynayapti, mal bo'lib. Mana yana pasaytirib qo'yaman, ozroq qaynab tursin. Endi qaynab chiqibdi. Mana sabzidan varinamiz, murabbomiz tayyor bo'libdi mana. Endi solib ko'rsataman. Yaxshi bo'ladi. Qizarib. Mana sabzidan qilingan varina, murabbo. Shuning bilan bugungi videomni yakunlayman. Ko'rishguncha, xayr.